şu savaldan beri göreli de. Kim sılar sılar? Sılar Müslüman mısınlar? Dese kere gidi hazır ahvalımızı görüp durup. Siz hem cennetke kirasız çünkü kelime keltirgensiz. Yan başındaki kembağalı hoşunuzdan bir cennetke kiradı. O yan iman keltirgen. Lekin siz arka arada kalasız. Eğer infayı son kumasız. Balalarım menden keyin kembağalı bu kumasın deyip hiç nesana sadaka kımadım. Balalarım bir koyup geldim dedi. Allah Teala etti. Ahir men razzak ve büyük kuvvet egesi ekenliğimle bilmez mi deyim? Sen korkan derseğini senden keyin balalarının üstüge düşürdüm dedi. Kembağal bu kalıştan korkup infakım o değil mi? Balların kembağalı koydum ben. Çünkü benim kolum değil de bu nasıl yaptı Allah Teala. Assalamu alaikum, bizim kadarlı yurttaşlarımız. Aliyatken yılında engezi bundan da ziyade olursun. Uzun migrant servis sizga o'zingizning xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir taqiq, deportaga zaxiyat olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz, bemalol uzun migrant servisga, ya'ni bizga murojaat qilishingiz mumkin. Biz sizga buni chiroyli tarzda tekshirib beramiz. Boshqa bilan birgalikda deportaga zaxiyatingizni qachon kim tomonidan qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi, qaysi stadiya bo'yicha qo'yilganligi eng asosiy kerakli joy e'tibor qilamiz. Qachon ochilish kuni oyiga albatta kelib chiqadi. Ya'ni biz boshqalarga o'xshab chalafilpay yarim yil preverka qil bermaymiz. Bizda hammasi kibrotlangan tarzda kelib chiqadi. Boshqalar birgalikda sizga deportiyaga zabitingizni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Va hozirgi kunda ko'plab yurtdoshlarimizni qiynayotgan savol registratsiya bazada chiqmay qolyapti. Va buni ham biz bazada bor yoki yo'qligini tekshirib beramiz albatta. Bizda hammasi halol va ishonchli. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Ishlaringizga rivoj. Kur'an'da ve sünnette Ar-Razzaq isminin zikiri. Allah subhanahu ve ta'ala özünü Ar-Razzaq deb atadı. Estaizu billah. İnna Allahe huve Ar-Razzaq uzul kuvvetil matin. Zira Allah'ın özüne barcha halayıkka rızk beruvchi küç kuvvet sahibi ve kudretlidir. Demek Allah ta'ala özünü Razzaq deb atadı. Bu isim mutlak bolup ham, ma'rifa bolup ham zikir kılınken. Ar-Razzaq ismidegi sigay mubalağ. Bu ismin sigası buradalar mubalağa sigası deyiladi. Eğer Allah Teala'nın isimlerden buran tarısı bana şu mubalağa sigası da keladigan bolsa bu iki tane sani bildiradi. Kemiyyetini bildiradi, adatını ve navni bildiradi. Allah Teala özü haklagan bandasını, rızkını behisob beradi. Rızk mavzusu her daim dolzarb bo'ladigan mavzu. Çünkü nima deb yuramiz köşede? Rızk deb yuramiz. Allah Teala aytadi astadi bila ve ma min dabbatin fil ardi illa ala Allohi rizquha. Ömelagan canavar bor ki onun rizqi Allohning zimmasida. Ömelagan canavar ki bor. Bu canavar kuş mu, balık mı, paranda mı, daranda mı, nima, odam mı? Ömelagan ki narsa bor, rizqi Alloh taoloning huzurida. Alloh taolo bu yerda odamlarning rizqi meni qo'limda demadi. Yoki baliqlarning rizqini men beraman demadi. Umuman joni bor, rizq talab qiladiganki mahluq bor, uni rizqi Alloh taoloning qo'lida. Agar bir sinfga kirib turib, shu sinfda o'tirgan o'quvchilarga qarab turib, mana shu o'quvchilarga menda hadiya bor desiz, shu sinfda o'tirganlarni ila tushunasiz. Endi 3-4 tasi kelmay qolgan bo'lishi mumkin. Ular unga kirmaydi. Endi boshqacha qilib, mana shu sinfning o'quvchilariga menda mukofot hadiya bor desiz, unda kelmaganlar ham shuning ichiga kiradi. Tushunarli bo'ldimi? Demak, Alloh taolo o'malaganki jonivor bor dedi. Bu yerda musulmoni ham, kofir ham kiradi odamlarga. Insu jin. Birodarlar, tirik mavjud bormi, rizq talab qiladigan? Hammasi Alloh taoloni beradigan rizq bilan rizqlanadi. Rizq qonunlari harakatlanadi, o'zgarib turadi, sobit turmaydi. Yana bitta qaytaraymi? Rizq qonunlari o'zgarib turadi, harakatlanadi, sobit turmaydi. Oyatlar ko'p birodarlar, mavzu juda ham keng, Allohning hikmati komil. Siz bilan bizni hayotimiz mustaqil, sobit, tartibli bo'lishligi uchun Alloh taolo bu koinotga millionlagan qonunlarni qo'ydi. Ya'ni qishdan keyin bahor keladi, bahordan keyin yoz keladi, yozdan keyin kuz keladi, yana qishga boramiz. Bu qonun. Tosh qattiq, tosh qimirlamaydi,
şamal esadi, daraxt yuqoriga qarab o'sadi. Xullas, millionlagan qonun qoida bor, shu qonunlar ishlab turadi hayot o'zi o'rnida ketishligi uchun. Masalan, yer shari, aylanib turish kerak u. Aylanmasa bilasizmi nima bo'ladi? Quyosh tekkan joylar kuyib ketadi, quyosh tegmagan joy muzlab ketadi. Bu ham bitta qonun. Yerda tosh tortish kuchi bor. Qo'lingizdagi narsani tashlasa yerga tushadi. Shunga o'xshagan millionlagan qonun qoidalar bor, bular o'zgarmaydi. Harakatlanmaydi. Ammo rizq va sihat salomatlik qonunlari bor, bular o'zgarib turadi, harakatlanib turadi. Go'yoki bu rizq va sihat degan qonun siz bilan bizni tarbiyalaydigan Alloh taoloning ikkita bir asbobiga o'xshaydi. Astag'iru billah va allaw istaqomu ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Robbimiz azza va jalla aytibdi. Albatta agar ular doğru yolda ustuvar turganlara da albatta biz ularını mol yağmur bilan sug'organ bolar edik. Walau anna ahlal qura amana wattaqaw la fatahna alayhim barakatim minas sama'i wal ard. Agar ana shu shahar yoki qishloq ahli Alloh taolodan Alloh taologa iymon keltirib taqvo qilganlarida biz ularga osmon u yerdan barakot darvozalarini ochib qo'ygan bolar edik. E'tibor bering. Rizqini bergan bo'lardi demayapti. Barakot eshigini ochib qo'ygan bo'lar edik. Chunki agar rizqni faqat iymon keltirgan, taqvo qilganlarga beradi desek, bu noto'g'ri bo'ladi. Kofirlar ham yashayapti-yu. Allohni umuman inkor qilayotgan mulhidlar yashayapti-yu. Allohni jufti bor, sherigi bor deyotgan mushriklar yashayapti-yu. Ularni ham rizqini beryapti-yu. Biz bu yerda aytayotgan narsa, agar iymon keltirib, taqvoda bo'lsanglar, osmon yerdan baraka eshigini ochib qo'ygan bo'lar edik. ولو انهم اقاموا التوراة والانجيل وما انزل اليهم من ربهم لاكلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم keyingi oyat agar ular Tavrotga Injilga va Parvardigorlari tomonidan nozil qilingan barcha narsalarga amal qilganlarida edi ustlaridan ham ostlaridan ham rizqlangan bo'lardilar demak 3 ta oyat o'qidik rizq Har bitta mahluq hali dunyoga kelmasdan avval uni taqdirga bitib qo'yilgan. Odam bolasining rizqi onasining qornida turganida 121 kunga to'lganida yozilgan. U ko'paymaydi, ozaymaydi. Faqat uni barakotli bo'ladi yoki bebaraka bo'ladi. Alloh azza va jalla mu'minga rizqini yozgan, kofirga yozgandaqa. Faqat mu'min iymon, taqvo Allohga bo'lgan tazarruda qancha yuksak bo'lsa, Allohga qancha yaqin bo'lsa, barakot shunchalik ulug' bo'ladi. Biz ko'chadan nima qadar yuribmiz ekan? Rizq qidirishimiz kerak ekanmi biz? Yo'q, rizq yozilgan, u topib keladi sizga. Siz nimani qidirishingiz kerak? Barakotni. Barakot nima edi? Baraka nima edi? Endi rizqingga beradigan barakada domla deydi. O'sha nima shu rizq? Baraka. Osha bir stakan suvga chanqog'ingiz qonmayapti. İki stakan ichsangiz qonadi. Agar bir stakanga qongan bo'lsa, demak shu suv barakali ekan. Bir qop un, bitta tandir, to'rtta bola, osha xotin. Masofa bir oy yetdi non. O'tgan safar 3 haftaga yetuvdi. Demak, mana safarga u nima bo'ldi? Barakali bo'ldi. Baraka degani nima emas ekan? Ko'p degani emas ekan. Agar musulmonlar ham Robbilari ularga bergan Qur'onni, shariatni, Robbilari ulardan xohlagandek tatbiq qilishganida mana shu rizqlarga barakot kelarida hammasini. Osmondan ham yerdan rizqini Alloh taolo barakotli qilgan bo'lardi. Lekin inson juda ham shu bir muhim joyi qilgan gunohi sababli ayrim rizqidan mahrum bo'lib qoladi. Odam bolasi qilgan gunoh sababli barakotidan mahrum bo'lib qoladi. Ayrim rizqidan. Agar qilgan gunohi tufayli rizqidan mahrum bo'ladi desangiz, kofirlar o'pishib o'lib ketish kerak. Ibodat qilmayotgan, gunoh ma'siyatga to'lgan odam o'lib ketish kerak ochlikdan. Yo'q. Qilgan gunohi uni rizqini yo'q qilib qo'ymaydi, balki ba'zi rizqini yo'q qiladi. Rizqidagi barakotni yo'q qiladi. Kelishdik-a? Demak, Alloh taolo rizq qonunlarini o'zgarib turadigan, harakatlanadigan qilib qo'ydi. Uni iymonga, istiqomatga, Alloh taoloning amriga bog'lab qo'ydi. Ammo boshqa qonunlar vujuddagi bu narsalarga bog'liq emas. Masalan,
Kafirlerde yurtu diyem, taş yerde turadı taşarsız, koyuvarsız. Su paske kara bakadı, şamal esadı. Bu kanunlar insanlarda takva ibadetiyle alakası yok. Bunlar öz özden kötü oradı. Çünkü bunlar eğer takva gibi alıp koyanı da çatak olardı onda. Estağfirullah. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَن۪ينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ اَنْهَارًا Nuh Aleyhisselam özünü kavmini davet kıldı. Ve Rabbisi'ye şikayet kılıp dedi. Ey Rabbim, men dedim ki, parvardigoringizdan mağfiret sorayın. Elbette o öte mağfiretli bo'lgan zottir. Şunda o zot, üstleringizge osmondan yomg'ir quydurur. Ve sizlerge mol-u dünya, bolachaqa bilan madad berur. Hamda sizlarga bog'u bo'stonlar ato qilur va sizlarga oqar daryolar ato qilur. İmon keltiringlar, taqvo qilinglar, istig'for aytinglar. Mana shu xayriyat ustingizlarga keladi. Bu bizga ham tegishli narsa. Mana Ramazonda o'turibsiz birodarlar. Ramazon oyida qilingan nafil amallar boshqa oyda qilingan farz amallar qatorida bo'ladi, savobi. Uni negalamaydi, savobi. Endi Ramazonda qilingan farz amallar boshqa oylarda qilingan farz amallardan 70 barobar savobi ko'p bo'ladi. Demek bu oyda qilingan zikr, istig'for ham ajri mana shunday ulug' bo'ladi boshqa oylarga nisbatan. Temir. Mana hayot o'zini maromida ketishligi uchun Alloh taolaning qo'ygan boshqa qonunlari sobit turish kerak. Mana temir. Mustahkam bir metal mana. Endi shu asosi metal bo'lgan asosi temir bo'lgan katta bir baland qavatli imorat tasavvur qiling. Shu temir o'zining xususiyatini yo'qotmaydi, u o'zining qonunida sobit turadi, imorat mustahkam turadi. Agar temirning qonuni o'zgarsa, yumshoq bo'lsa, chirisa, sifati ketsa, imorat nima bo'ladi? Qulab ketadi. Ko'mir yonadi, suv oqadi, don hokazo. Bularda hammasi hayot davom etishligi uchun qonuni o'zgarmaydi, o'zini maromida ketadi. Ama ikkita narsa, rızk ve salomatlik bu qonunları sobit emas. Bular o'zgarib turadi. Alloh bilan bandaning o'rtasida bo'layotgan muomalaga, munosabatga qarab turib o'zgarib turadi. Shuning uchun Alloh taolo rizqdagi barakotni, qalbdagi xotirjamlikni iymonga, taqvoga, istiqomatga bog'lab qo'ydi. Mana endi birodarlar, bir ajib bir bahs bor. Kitob sunnatga muvofiq. Nima qilsak rizqimiz ziyoda bo'ladi, rizqimiz barakotli bo'ladi. Rizqimiz ko'p bo'ladi emas. Ko'p degan so'zni nima qilaylik? Rizq masalasida musulmon ko'p degan so'zni chiqarib tashlashlik kerak. Ziyoda degan so'zni ishlatsin, barakot degan so'zni ishlatsin. Ko'p emaydi ham, oz emaydi ham. Millionta odam duo qilsin haqqingizga, mingga kiring deb. Kirasizmi mingga? Mana dalil. Bütün yer ahli qancha 7 milliarddan o'tdimi? 8 milliard to'layaptimi? Hammasi duo qilsin, 350 yil yashang deb. Yashaysizmi? Yo'q. Yashamaysiz. Chunki u rizq ajal degan punktida onamizning qornida 121 kunga to'lgan yozib qo'ygan. Bir, ya'ni yaxshilik, ota-onaga yaxshilik qilishlik, siylay rahim umrni ziyoda qiladi deganda yilini cho'zib qo'yadi deb tushunmaylik. Balki mana shu 50 yil, 60 yil berilgan umrda juda ko'p xayriyatlarga imkon topasiz. Ko'p narsaga ulg'aysiz. Imom Buxoriy davlatini misol qilamiz-ku, 63 ga kirib o'lgan, lekin hayotda qilib qodirib ketgan narsasini qarasangiz, odam bolasi 63 yilda ulg'imaydi buncha narsaga. Bu 63 yil ichida yosh bolaligi bor, bolaligi bor, yigitligi bor, bo'ydoligi bor, uylangan davri bor. Tug'ilib bilan kitob yozishni boshlaganda ham inson ulg'imas ekan 63 yilda buncha narsaga. Mana shu Imom Buxoriyning hayoti barakotli bo'lganligiga bitta dalil bo'ladi. Demak, nima qilsak, kitob sunnatga muvofiq ish qilsak, qanday yo'l tutsak, rizqimiz barakotli bo'ladi, umrimizni Alloh taolo ziyoda qiladi. Rizq so'zining ma'nosi. Rizq deganda biz faqatgina pulni tushunamiz. Ömürde düşünemiz, bala çakanı düşünemiz, maşinanı düşünemiz, şular. Lekin rızk degen narsa birodarlar, bundan keyinroq narsa. Keyinroq narsa. Estağfirullah. Ve teca'aluna rizqakum annakum tukazzibun. Allah Teala aytibdi. Ve sizler Kur'an'ı yolg'on deyishdek badbaxtlikni özleringizning rızk nasibalaringiz qilib olursizlarmi?
Bir kişi Allah'ını tanıdı. Bu rızk. Bir adam Allah'tan yüz ögürdü, kafir oldu. Bu yam rızk. Bu yam onge berilgen narsa. Birinci adam imanını talep kılıp Allah daha gibi kadar basıldı, soruldu, verdi imandı. İkincisi Allah'tan yüze görüp tezgahı harap getirdi, Allah da onunla küfürünü verdi. Bu yan küfürdü soru aldı özü. Allah kafir koyganı yok onu. Eğer Allah da Allah bir bandana kalbine hatırcamlı vergen olsa bu rızk. Allah vergen künge razı bol yapsız. Rıza var kalbizde, bu yan rızk. Kalbizde sakinetini verdi, bu yan rızk. Karim de, razılık, sakinet, hatırcamlık. Bu üçten ise pulu var adam diyen buluşu mümkün. Pulu yok adam diyen buluşu mümkün. Eğer bu üçten ise hatırcamlık, sakinat, razılık. Fakat pulu var adamda buladı deyilgene de pulu yok adam yok adamlar bu nasıl hiç kaçan yetamagen buladı. Lekin taassup bizi adamlarımız pul bulsa pul bulsa ha buradalar biz kembağalıyla muhtekanımız yok. Müslüman adam kembağal boyan adam boy boyan yaşı. Peygamberimiz dua kıyanlar. Allahümme inni a'udu bike minel küfrü vel fakr. Parvadigar men senden küfürden ve fakirliğinden panah sorayım ben de gel. Müslüman adam boy buluş ki intiliş gerek. Şimdi bir yeme yaptı. Rızk rızk kolis kalta. Şimdi ne makiliş gerek. Demek şu rızkım şu yüken değilsiz. Hatırcamsız, razısız. Kalbimizde sakinat var. Şimdi şu pulu var adamları karayın. Hamas edeyim şu üç tanesi var mı? Çünkü bana şu üç tane sen rızkı kendi özü alakıda. Mesela saçız, közüz, boyuz, ayak koliz, rızkı boyken değil. Bana şu üç tane sen alakıda rızkı kendi. Bu pulga bağlanıp geliyor diyor nasıl mesela kendi. Sizge atakılın genelse var ki o rızk. Tinçlik, hatırcamlik, rızklarının en uluğudan. Tanedeki sağlık, salametlik, nimetli en uluğularıdan. Bu belirleyen narsalar. Endi birodarlar bu rızkını salbi rızk deb ataladigan ham bor ekan. Salbi rızk. Nima bo'lishi mumkin deb o'ylaymiz uni? Berilmagan narsa ham rızk bo'lar ekan birodarlar. Bu salbi rızk der ekan ulamolarni tilida. Berilmagan narsa. Masalan, kasallik bermadi sizga. Bir zolimni zulmini ostiga sizni kirgizib qo'ymadi. Shulardan saqlab qo'ydimi? Shu ham rızk ekan. Çünkü boyaga kasalda birse, şu kasalda öz yüzden daf kılıçlığı düşün, boğalıyızı sarkılar mıdır? Kasal boğmaya türgenliğiniz hamlemeyken, rızk eken. Siz üst düzge bir zalimde zulmünü apkep koysa, Allah saklasın. Şu zulümde öz yüzden narı kılıçlığı düşün, boğalı burduyızı sarkılar mıdır? Hırın da, Allah da Allah bir yan rızkan borakan, Allah da Allah birmeye bir koyan rızkan borakan. Berip turib bergan rızk, bermay turib bergan rızk. Bu salbiy rızk deyilarkan. Endi uni sanog'i yo'q-a. Endi kasallik qanaqa turlarini eshitgansiz? Demek salbiy rızk bu shunday bir rızkki u sizga berilmagan narsa. Kasal qilmadi, qarzga botirib qo'ymadi, zolimni zulmiga sizni kirgizib qo'ymadi. Demek rızk degani faqatgina nimani tushunmaylik? Kolumuzda turgan, gözümüz körüp turgan narsaniylar tushunmaylik. Rizqning ma'nosi juda ham keng ekan. Alloh taolo rizq qilib musulmonga ham kofirga ham aqlni beradi. Rizq qilib sog'liqni beradi. Rizq qilib go'zallikni beradi. Ammo birodarlar, sakinat, xotirjamlik, kunidan rozi bo'lishlik degan narsani faqat mu'min bandasiga beradi. Va bu narsalar bandani Alloh bilan bo'layotgan muomalasiga qarab turib beriladi. Qanchalar taqvoda bo'lsangiz, qanchalar pokiza bo'lsangiz, qanchalar Allohga yaqin bo'lsangiz, mana shu 3 ta narsa nima qilinadi? Ko'proq beriladi. Hikmat ham rizq birodarlar. Va man yu'tal hikmata faqad utiya khayron katira. Kimga Alloh taolo hikmat bergan bo'lsa, kimga hikmat berilgan bo'lsa, tahqiq unga ko'p yaxshilik berilibdi. Endi rızkının türü, rızkını keladigan vaqti ve beriladigan rızkının sanog'i. Şu haqida suhbat qilamiz. Nima nimasi bo'ldi? Rızkının türü, beriladigan vaqti ve beriladigan sanog'i. Albatta bunda ham Alloh taolaning ulkan hikmati bor.
Razzoq. Bu rızk beruvchi, yana bitta ma'nosi rızklarını yaratıp beruvchi. Rızklarını yaratıp beruvchi. Her gün için birodarlar, her gün. Her gün ovqat için qancha hayvan soyuladı? Bunu yalnız Allah özü bilsa kerak. Her gün non için qancha don dun tegirmondan çıkarıladı? O'ylab ko'rganmiz mi? Ha biz hisob kitobini qiladigan narsa nima u? Semeyning byudjet. Yok, byudjetimizga to'g'ri kelmaydi. Hozir 4 ta balon ola olmaymiz dedi. Onu keyingi oyga qo'yamiz dedi. Çünkü yuzga kirib chiqib ketayotgan narsani siz erkak kişi bo'lib, ota bo'lib, rahbar bo'lib boshqarib turganligingiz uchun bilyapsiz. Birasidan birodarlar, Alloh taolo bandalarni rizqini berayotganda bunu sanog'ini kim biladi? Bug'doyni o'stirayotgan kim? Alloh. Hayvonlarni ko'paytirib semirtirayotgan kim? Alloh. Yomg'irni ustimizga yog'dirib, yerdan ko'katlarni undirayotgan kim? Alloh. Hayvonlarni yelanini sutga to'ldirayotgan kim? Alloh. Bandalarni mana shu ishga bir aloqasi bormi? Yomg'ir yog'may qo'ysa nima bo'lamiz birodarlar? Razzoq Robbimiz musulmoniga ham kofirga ham shu yomg'irni beryapti. Chunki ular taqdir qilingan umrni yashab o'tish uchun mana shu bir rizqiga muhtoj bo'ladi. Sutni qaraylik-da birodarlar, bitta sutni gapirib o'taylik, boshqa narsa emas. Min bayni farsin va damin labanan xolisan sa'ighon lish-sharibin. Biz sizlarni ularning qorinlaridagi najosat va qon oralaridan ichuvchilar uchun o'timli, ta'mli bo'lib chiqqan narsa toza sut bilan sug'aramiz. Sigirni yeydigan narsasini ko'rgansizlar. Chop deydi, ko'kat deydi, boshqa narsani deydi, qon yiringni ichidan aralashib turib, oppoq sut bo'lib chiqadi. Mo'jiza emasmi shu? Falyan duril insanu ila taami. Inson yeyotgan taomiga qarasin deydi. Inson aqli lol qoladi. Insonda aqli lol qoladi. Subhanalloh deyishdan boshqa bir chorasi qolmaydi. Demak, Alloh taolo birodarlar, rizqlarimizni yaratib beruvchi u ham o'zi, rizqimizni yetkazadigan ham o'zi. Alloh taolo siz bilan bizga rizq qilib bergan narsalar. Mana rizqni turi dedik. Kartoshka yeymiz, piyoz yeymiz, sabzi yeymiz, sholg'om yeymiz, o'ylab ham qo'ymaymiz. Ustidagi pochoqni bilasizmi? Nima ish qiladi? Uni himoya qilib turadi. Aynitmay ushlab turadi. Archib turib, 2 soatga qo'yib qo'ying, nima bo'ladi bular? Shu pochoqni o'zi qanaqa ne'matligini bilamizmi, birodarlar? Ha? Men bir yilisi oldimiz endi dehqonlar, dehqonchilikda yarim qop chesnok olibman. Qora aka, olib xuddi kartishkani olib tushgani olib chiqib qo'yibman podvolga. Bahorga borib olsang, hech narsa yo'q haligini ichida. Agar kartoshkam shunaqa bo'lsa nima bo'ladi? To'rt qop kartishka olib qo'ygansiz, tushsiz, yo'q-da. Ko'ring, Alloh taolo siz bilan bizga mana shu narsalarni pochog'iga o'ralib saqlab qo'ydi. Rizqni Alloh taolo turli navlarni siz bilan bizga yetkazib qo'ydi va ularda saqlanib turishiga ham sharoitni qilib qo'ydi. Ko'ring. Falyan duril insanu ila taami. Endi inson o'zining taomiga ibrat ko'zi bilan bir qarab ko'rsin-chi. Alloh taolo buyuryapti. Qarasin deyapti. Anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardo shaqqa. Biz osmondan suv yomg'irni quydirdik, so'ngra yerni giyohlar bilan yordik. Siz bilan bizga berilgan rizq, siz bilan bizning jasadimizga birodarlar munosib. Ba'zida mashinamizga ehtiyot qismini olib kelamiz, mana narsasini olib keling deydi usta, olib kelib qo'ysangiz, xuddi shu zavod chiqargan zapchas. O'sha mashinangizni chiqargan zavod shu ehtiyot qismini ham chiqargan, olib kelsa tushmaydi. Bilasizmi? Hattoki abetdan avval, ya'ni tushlikdan avval chiqqan zapchasi bilan keyin chiqqan zapchasini ham bir-biriga tushmay qolishi bor. Lekin Alloh taolani qarang, siz bilan bizga yaratib qo'ygan rizqi hammasi biz jasadimizga to'g'ri keladi. Ha? Endi ayrim nodir holatlarda bir kasalga chalinib qolgan bo'lsa, bilmadim to'g'ri kelmay qolsa, lekin umumiy suratda to'g'ri keladi hamma narsa. Bu ham Alloh taolaning hikmatidan, Alloh taolaning qudratidan. Odamlar rizqini topib yeyishadi. Va bunga sabablar kerak. Shu sabablarni ham Alloh taolo o'zi yaratib berdi. Alloh taolo bir kishiga hunar berdi, ilm berdi, tajriba berdi. Qayerda u? Aqlida. Ajib. Har 5 yilda insonning jasadi o'zgarib turadi. Faqat aqli bilan qalbi o'zgarmaydi. 5 yil burungi holatingizni qarang-da, qanaqa edingiz? Masalan 40 ga kirgan futbolchilar
Var mı hazır? Yigime girgen partisi kanaka yükürerdiz. Mesela yigime il bunun kanakaya da akvalıyız. Futbolist bu mesela. Oturup duruşan muamma mı? İnsanın cesedi, ayak kolu, közü, kulağı bir, her 5 yılda özgürerken salbi tamamen özgürerdi de doğru mu? Ama akıl bilen kalbi özgürmezken. Bu yam Allah Teala'nın bizi bugün merhameti. Eğer kuvvet isketken deka, belizde kuvvet isketken deka, köz yüzü nuru ketken deka, kulağız eşitmeyi koyan deka, akıl izem arkaya kadar bir organ bugün de her 5 yılda. Ne bular diz? Bir payetler men tabip edim deysiz. Bir payetler men karı bugün edim. Akıl ve kalp özgürmesliği buradalar. Aksincha rivojlanib, to'plab, boyi borishligi Alloh taolo siz bilan bizni rizqimizni topib yeyishimizga ochib qo'ygan bir qulay yo'li bo'lar ekan. Tushunali bo'ldi? Deb aql bilan qalb o'zgarmas ekan. Va ja'alna lakum fiha ma'ayish. Sizlar uchun unda tirikchilik vositalarini paydo qilib qo'ydik. Kimdir? Injener, muhandis. Kimdir? Advokat, muhammi. Kimdir? Hunarmand. Kimdir? Savdogar. Mana shu narsalar Alloh taolo siz rizqingizni topib yeyishligingiz uchun berilgan Alloh taolaning marhamati ekan. Va qayerda ekan ular? Mana endi rizq. Kimgadir Alloh taolo uni keng qilib bergan, kimga tang qilib bergan, kimni boy badavlat qilgan, kimni faqir qilgan. Mana insonlarning faqirligini ko'rib chiqamiz. Albatta sabablari bor kishini faqir bo'lishligini. Bu fakirlik üçge bölünedir. Takdirdeki fakirlik, yalqolik fakirliği, hem de infak fakirliği. Takdirde bitirilen fakirlik, yalqolik tüfeğiyle geladigan fakirlik ve infak ihsan tüfeğiyle geladigan fakirlik. Birinci türü. Kaysanı seydi? Takdirdeki fakirlik. Allah-u Teala bir bandanı rızkını tenk kıldı. Allah Teala bir kişini nogiron qilib qo'ydi. Ko'zi ojizmi yoki harakatdan to'xtab qolganmi? Bu Alloh tomonidan taqdirga bitilgan faqirlik. Bunga u javobgar emas, bunga u aybdor emas. Ikkinchisi bu yalqonlik faqirligi. Bu faqirlikning eng yomoni. Bu bunaqa faqir odam yalqov bo'ladi. Ishlashni xohlamaydi. Ishlasa ham puxta ish qilmaydi. Ishlasa ehtimol odamlarni oldaydi. İşli orada barakatı çıkmaydı. Daim fakir. Ne mi üçün? Allah etkendeki işlemiydi o. Allah da Allah her bitti işe ihsan diye yazgen. Eğer canavar söyleseler, bıçakla da ötkül kılıyorlar. Canavarga rahat verirler dedi. Yani profesyonelmez işi de. İşini bızıtıldı nasılmaz? Ustasımaz. İplemeçi. İplemeçi. Tam kıveredi. Çeker tanıp duradı. Su yedi, su vakı düşüp yetedi. Deval uğradı, devalı kışık uğradı. Motor izi kıberedi, iki yönden kendi motor kılışke doğru geledi. Biz Müslümanlar, inna Allah'a katabale kullu şeyin ihsan. Her bitti işke Allah'ta da ihsanını yazgen. Yani şu işte, ihsan bulan kıl, Allah körüp durup durup kıyın da, on da motor kıma, on da imaratı devalın rüme. Şunu yarımını kıl, Allah da Allah'a barakat veredi. Tushuninglar akalar, biz qachon musulmon sifatida qilayotgan ishimizga hozirgi zamon turganda professional yondasak, Alloh ko'rib turibdi deb qilsak, ko'p ishlash hojati yo'q, tushuninglar birodarlar. Tushunarlimi? Biz yalqonligimiz tufayli faqirmiz. Biz mu'minmiz. Rizqini Alloh bergin deb duo qilyapmiz, haromdan taqvo qilyapmiz. Faqat qilayotgan ishimizda usta emasmiz, mutaxassis emasmiz, Alloh ko'rib turibdi degandek vijdon bilan qilmayapmiz. Eplab qo'yapmiz ha? Eplab qo'yapmizmi? Bilasiz eplayotganingizni. Bilasiz bundan zo'rroq qilishingizni. Lekin shunday ham o'tyapti-yu. O'shuning uchun musulmonlar umumiy suratda biz faqir bo'lib qoldik. Juda ham bir muhim narsani hozir o'rtaga tashladik. Eplamachi bo'lib ketdik. Mashina moyka qildirasan, ko'zing ko'radigan joyingni atib tozalab beradi. Közün körmeydiğin cevabı gelmek miydi? Karavan koymaydı. Doğru mu? Topa doğru. Motoru yudurasan, közün körmeydiğin cevabı körmeydi. Ne engelsin? Tayda yollamaz duruyen buladı. Şimdi şuna kalıp topken pulu bulan bu baraka topa mıydı? Ustalar, hazır devolge çapılan adıgan zaman bu kaldı. Rahim kılıylar klientlerge.
Bilasiz, yengiroq varianti bor. Faqat ozgina mehnat qilasiz, aytmaysiz. Mana qilib bering deysiz. Bilasiz, o'zidan chiqqan yog'ochni yoki materialni ishlatish mumkin, lekin nima qilmaysiz? Hadi, olib kelsin deysiz. Kelinglar, shu klientni ozgina foydasini o'ylab qo'yaylik-da. Baraka topamiz, tushuninglar. Birodarlar, qilayotgan ishimizda mutaxassis bo'laylik. Alloh ko'rib turdi deb qilaylik-da. Ko'rasizlar barakot qanaqa kelishligini. Faqirlikni ikkita turini gapirdik. Faqirlikning tushunish turi bu infoq faqirligi. Bu Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu faqirligini misol qilsak bo'ladi. U kishi badavlat odam bo'lgan. Lekin borini sarf qilib yuborganligi uchun qo'lida pul qolmasida faqir turar edi. Rizqini birodarlar kelishligini ikkita sababi bor. Bittasi sababni qoyim qilish, mehnat qilish. İkincisi, Allah'a tevekkül kılış. Birincisi, sebeplerini koyum kılıştık. İnna Allah'a yalûma alel aciz. Allah Ta'ala malamat kıladı. Acizliğine, zayıflığına, sükeşliğine. Velakin aleyke bil keyiz. Hoşuyarlığını özünge lazım tut. Otunu bayleyemiz, keyin tevekkül kılamız. Otunu bayleyemiz, keyin tevekkül kılamız. Rızkımız keliş gereği boyan işte kılamız, neticesini gam kımıyımız. Bana şu tevekkül buladı. İkinci sebebi tevekkül. İşti kıldıyız, çıralı kıldıyız, elde neticesini gamını kımıyorsunuz. Sıkılmıyorsunuz, oylamıyorsunuz. Kim etkeni buladı? Allah da etkeni. Özür motorda çatak kıpoyduyuz, özür sezi yapsız. Bili yapsız, motor iş kıldıyız. Yaptıyız da bitti zavat kıldı, zavat boldu. Elde bir yakın mediyiz, o motoru tavakkal oldu. Siz özüge bağlı bugün zor kıptırıp, keyin tavakkal kılın. Ömer'im Hattab raziyallahu anhu, Hacda yürürken, tılamçılık ile yürüyen adamları görüp, kimseler doğdu, biz Allah'a tevekkül kıyanlarımız dedi. Doğdu, Ömer ibn Hattab ayette, yalan yapırdılar. Allah'a tevekkül kıyanlar, yerge donni ekip koyup durup, keyin tevekkül kıyanlarına tevekkülü doğru dedi. Hiç ne sakınmasından tevekkül değişlik, bu tevekkül emas. İlim, hüner organımız, tecrübe toplayımız, keyin tashqariga chiqib turib ish izlaymiz, sababini qilamiz. Shundan keyin nima qilamiz? Alloh taologa tavakkul qilamiz. Odam bolasi borki, birodarlar, tirishchiligi bor. Rizqini g'amini qiladi. Mana shu rizqini topib yeyishlikda insonlar o'zlaricha turli bir hiylalarni, turli bir sxemalarni, turli bir yo'llarni izlaydi. Rizq o'zi nima? O rızkını beradigan razzoq qanday zot? Nima qilsak mana shu rızkımız keng bo'ladi, barakotli bo'ladi, mol bo'ladi. Nima qilsak buni aksi bo'ladi. Hozirgi odamlarni deyarli hammasini birinchi g'ami tashvishi rızk topishlik bo'lib qolgan desek adashgan bo'lmaymiz. Lekin rızk nima edi? Odam bolasi onasini qornida 121 kunga to'lgan kuni farishta kelib to'rtta narsasini yozib qo'yardi peshanasiga. Rizqini, ajalini, amalini baxtli baxtsiz bo'lish. Mana ikkita narsa. Rizq bilan ajal. Bunga insonda hech qanaqa aloqasi yo'q. Bu ko'paymaydi ham, ozaymaydi ham. Faqat barakotli bo'ladi yoki bebaraka bo'ladi. Million ta odam sizning haqqingizga 1000 yil yashagin deb duo qildi. 1000 yil yashasin. Yashamaymiz. Yashamaymiz. 2000 yil yashab turib yer ahli duo qildi. Yashamaysiz. Çünkü sizga yozib qo'yilgan 70 yil, 80 yil bor o'tmaydi. Faqat bu duolar shu rizqimizga barakot olib keladi yoki barakotni yo'q qiladi ayrim qilgan ishlarimiz. Keling mana nima ish qilsak rizqimizga baraka keladi. Razzoq subhanahu va taolo bilan qanaqa muomala qilsak biz xohlagandagi rizq bo'ladi bizda. Astag'du billah. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرَزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَخْتَسِبُ. Mana şu ayetin tafsirini dikkat bilen, şaşmazdan o'rganib chiqishimiz kerak. Mesela, nima deymiz? Mana rom yasashlikda texnologiyasi bor. Mende qilsak, mende bo'ladi, mende. Aniqda 45 graz kelsang, lekin to'g'ri 90 bo'ladi ikkita nab kelib qo'ysang. Aniq shablon formulasi bor. Shu shablon formulani bir ustadan ko'rib o'rgangan shagird darrov usta bo'ladi. Agar shu qoidalardan, shu instrumentlarni ishlatishdan, mana shu materialda tabiatidan bexabar odam qoqilaveradi, so'qilaveradi, ehtimol umrini oxirigacha topadi u formulani, yo topmaydi. Hozirgi kunda odamlarni rizq topishlikda qilayotgan harakatlari ham shunga o'xshatsa bo'ladi.
Birodalar, dinimizde hamma narsa aniq, aniq, aniq chizib qo'yilgan. Xuddi karrani singari aniq ham yo'q. Rizq topishlik masalasi ham shuning ichida. Kelinglar, dinimizda nima deyilgan? Razzoq subhanahu va taolo beradimi bizni rizqimizni? Modomiki shunday ekan, kelinglar, qanday muomala qilish kerakligini o'rganib olaylik. Alloh taolo aytadi, kim Allohdan qo'rqsa, u zot uning uchun barcha g'am kulfatlardan chiqar yo'lni paydo qilur va uni o'zi o'ylamagan tomondan rizqlantirur. Demak, bugungi mavzuimiz nima ekan? Razzoq subhanahu va taolo. Bugungi mavzuimiz, birodarlar, rizq mavzusi ekan. Gohida bir bandani oldida hamma eshiklar berkilib qoladi. Tijorat eshigi ham, hunar eshigi ham, hamma eshik qulf. Boshqa tutib qoladi. Qayoqqa qo'lini cho'zmasin, qo'li yetmaydi. Qayoqqa boshini urmasin, eshigi ochilmaydi. Shunda nima qilish kerak? Haromga qo'l urish kerakmi? Mana palonchi deydi. Mana narsani savdosiga kirishuvdi, zo'rib ketdi deydi. Nima qilish kerak shunda? Shunda inson lekin o'zi kallasidan kelib chiqib turib, agar dinidan bexabar bo'lsa, o'zichasi yechim istab ko'radi. Kemoni ham qilib ko'raychi? Bo'lmadi, bo'lmadi. Kemoni qilib ko'raychi? Bu ham bo'lmadi. Aniq turuvdi yo'l. Nima qilish kerak shunda? Mana shunday holatda Allohdan taqvo qilish kerak, birodarlar. Allohning manhajini mahkam tutishlik kerak. Shundan keyin eshiklarni ochilishini kutib turing. Chunki Robbimiz aytayapti, kim Allohdan taqvo qilsa, har qanday mushkuladan chiqib ketadigan yo'lni ko'rsatadi va kutmagan joydan nimasini beradi? Rizqini. Demak, nima qilish kerak ekan? Taqvo qilish kerak ekan. Alloh taoloni bu mu'min bandalarga bergan va'dasini amalga oshmay qolishidan ko'ra dunyoni ostin ustun bo'lib ketishi osonroq. Qaytaraman. Alloh taoloni mu'min bandalarga bergan va'dasini ro'yobga chiqmay qolishidan ko'ra bu osmon yerni ostin ustun bo'lib ketishi yengilroq. Chunki kimni va'dasi bu? Innaka la tukhliful mi'ad. Albatta sen hech qachon va'dangni nima qilmaysan? Xilof qilmaysan. Demak, bu oyat birinchi navbatda, birodarlar, yoshlarga qaratilgan. Bo'ydoqlar, maktabni bitirdingiz, bir o'qishni bitirdingiz, o'shaga etap bo'ladi. Kim shu etapda bo'lsa eshitib tursin. Ishingiz yurishmaydi. Shijoatingiz bor, g'ayratingiz bor, pul topishim kerak, ota-onamni, bola-chaqamni boqishim kerak degan g'amingiz bor, zo'r o'g'il bolasiz, u yoqqa qurasiz bo'lmaydi. Bu yoqqa qurasiz bo'lmaydi. Hunar qilib ko'rasiz, boshqa qilib ko'rasiz bo'lmaydi. Akalar shu etapdan o'tish kerak. Shu yerda o'tirgan yosh katta, ishini yo'lga qo'ygan, hayot yo'lga tushib qolgan odamlarni qarasangiz, shular ham shu etapdan o'tgan. U kam u, tug'ilib otasining katta pulini ustida yashaganlar. Asosan odamlar shu yo'ldan bosib o'tadi. To'g'ri aytayapman kattalar. O'shiga etap bo'ladida hammada. Yosh yigit juft kerak, uylanishlik kerak, uy kerak, ish kerak. Hamma eshiklar yopilib ketdi, ochilmagandek bo'ladi. Shunda nima qilish kerak? Shunda birodar, tushkunlikka tushma. Allohdan taqvo qil, sababini qil, Allohdan farajni, yengillik kelishini kut. Sabr qil, aniq ishon, Robbini va'dasi haq. Shoshilma, shoshilma. O'sha hayotda o'rnini topib, ham yo'g'ini dunyo sohasida yo'lga qo'yib olgan akalarni qarasangiz, bir paytlar shular ham qiylangan. Bir paytlar ham shu jiddiy sharoit og'ir bo'lgan. De eshitib tursangiz, tarixini aytib bersa, hammasida bor shu etap. Endi o'sha narsalar ketib, Alloh taolo hamma yog'ini zo'r qilib qo'ygandan keyin esdan chiqarib qo'ygani shatoqda. Agar o'sha qiynalgan kunlaringizda, birodarlar, esdan chiqarmasanglar, har uylarga kirganingizda yuragingizda tahtagidan alhamdulillah degan narsa kelish kerak. Chunki yo'g'dida bo'ladi chiqasi. Bu kimning va'dasi, birodarlar? Hamma qudrat, hamma xohish, hamma iroda o'zini qo'lida bo'lgan zot Alloh subhanahu va taolo va'dasi. Ha, ehtimol sharoit og'irdir, yechim ko'rinmayotgandir, aqlingiz yetmayapti qayerdan yechim kelishligiga. Lekin burada bari quruq gap. Alloh uchun qiyin narsani o'zi yo'q. Oramizda bu narsaga guvoh bo'lgan odamlar bor, birodarlar, so'ranglar. Shunaqa ukalar bo'lsa, so'ranglar, qana bo'lgan, oson bo'lganmi? Yo birdaniga shunaqa bo'lib qolganmisiz? Kim Allohdan taqvo qilsa, mushkulalardan chiqib ketadigan Alloh taolo yo'lni ko'rsatadi va uni kutmagan joydan rizqini beradi. Endi mana taqvo qilish.
Kim ayol tanlashda Allah'dan taqvo qilgan bo'lsa, Alloh azza va jalla turmushida bu odamni baxtsiz qilmaydi. Kim farzandlarining tarbiyasida Allohdan taqvo qilgan bo'lsa, farzandlari bu otaga oq bo'lmaydi. Alloh yo'l ko'rsatadi. Kim mol dunyo topishlikda Allohdan taqvo qilsa, Alloh bu bandani nima bo'lishdan saqlaydi? Muflis bo'lishdan saqlaydi. Biz tilda bankrot bo'lishlikdan. Chunki halol topgan, halol sarflagan, sadaqa zakotini bergan bu odam bankrot bo'lmaydi. Demek Alloh taolodan taqvo qilar ekanmiz, hamma narsani o'rgatadi. Fattaqulloha va yuallimukumulloh. Taqvo qilinglar deydi Alloh taolo. Alloh o'zi o'rgatadi. Alloh o'zi o'rgatadi. Bu oyat haqida birodarlar soatlab gapirishimiz mumkin. Hamma ish Alloh taolaning qo'lida. Bandalar ko'p narsani o'rgangan hayoti davomida. Odam alayhissalomdan boshlab tushkungacha juda ko'p narsani o'rgangan. Lekin mana shu o'rgangan narsalarning ichidagi eng afzali tavhid. Alloh taoloni yakka ekanligini bilishlik. Eng zo'r o'rgangan narsamiz mashu. Birodarlar, bilamizmi Robbimiz yagonaligini? Demak, Alloh taolo juda ham katta ne'matini beribdi bizga. Allohning amrida mustaqim bo'lgan banda uni rizqi keng bo'ladi, mo'l bo'ladi. Bu qoida qiyomatgacha keladigan har bitta mu'minning ustidagi haq va'dadir. Sharoit qanaqa bo'lmasin, zamon qanaqa bo'lmasin, har qanaqa to'siq bo'lmasin, Alloh taolaning aytgani bo'ladi, birodarlar. Chunki bu ilohiy va'da. Va kutmagan joydan nima qiladi? Rizqini beradi. Demak, Alloh subhanahu va taolo bilan qilinadigan muomala mana shu qoidaga asosan bo'lsa, ishlarimiz hammasi yaxshi bo'ladi. Hadis Qudusi. Hadis Qudusi Alloh taoloning aytgan so'zlari. Bu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga ilhom suratida kelgan so'zlari. Agar Alloh taoloning so'zi Jabroil alayhissalom orqali jo'natgan bo'lsa, bu Qur'on oyati bo'ladi. Agar Alloh taolo o'zini mana shu so'zlarni payg'ambarimizga bir ilhom suratida yuborgan bo'lsa, Jabroil alayhissalom vositasisiz. Bu hadisi Qudusi deyiladi. Alloh taolo aytadi: "Bandam, sen men uchun men xohlagandek bo'lgin. Men ham sen uchun sen xohlagandek bo'laman. Senga nima foydali ekanini menga gapirma. Sen ham xohlaysan, men ham xohlayman. Agar sen men xohlagan ishda menga taslim bo'lsang, sen istagan ishingda men senga kifoya qilaman. Men aytganda qabul deyapti. Qolgan ishini meni zimmamga yuklab qo'y deyapti. Tushunarlimi? Tavakkal qildik bo'lmadi-yu desa, sen Alloh xohlaganda qilib bo'lmading shu ishda. Tavakkaldan avval sababini ham qilish kerak edi. Ha ana. Sababni qilib turib tavakkal qildi, Alloh aytganda qilib bo'lding shunda. Endi shu Alloh nima qiladi shunda senga? Mushkilingni hal qilib beradi. Davomini o'qiymiz. Agar men xohlagan ishda menga taslim bo'lmasang, sen xohlayotgan ishda seni mashaqqatga solib qo'yaman. So'ngra faqatgina men istagan narsa bo'ladi. Go'zalligini qarang bu hadis Qudusida. Sen men aytgan ishda men xohlaganda qabul, sen xohlagan ishda men senga kifoya qilaman. Agar sen men xohlayotgan ishda men aytganda qabul bo'lmasang, sen xohlayotgan ishingda seni mashaqqatga tiqib qo'yaman. Keyin kim aytgani bo'ladi baribir? Men aytganim bo'ladi deydi. Demak, Allohga itoat qilish, undan taqvo qilishga banda astodil bel bog'lashlik kerak bo'ladi. Qo'lidan kelganicha sababini mehnatini qilib qo'yadi, u yog'ini g'am qilmaydi. Alloh Razzoq kutmagan joydan rizqini beraman deb va'da bergan. Buni isboti hayotda birodarlar to'liq yotibdi. Birodarlar, mana shu variant bir musulmonga ishlab, ikkinchisiga ishlamay qolmaydi. Mana shu variant bir musulmonga ishlab, ikkinchisiga ishlamay qolmaydi. Qarang-da, bu yerda olimga ishlaydi, omiga ishlamaydi. Arabga ishlaydi, ajamga ishlamaydi demayapti. Musulmonmi, la ilaha illalloh Muhammad rasululloh degan hammasiga bir xil ishlaydi. Endi biri zo'r, biri xir bo'lyaptimi? Bilingki, bittasi Allohdan taqvo qilyapti. Endi agar taqvo qilmasang, ish tekis ketayotgan bo'lsa, bundan ehtiyot bo'lish kerak. Bitta ishni qiladigan ikkita usta. Ikkovi bir xil ishlaydi, birini topganida baraka bor, ikkinchisida baraka yo'q. Demak, mana u Allohdan taqvo qilyapti. Endi umuman Allohdan taqvo qilmasa ham ish tekis ketyapti-yu desa, buni atinimaydi
istidrojida. Falamma nasuma zukiru bihi. Allohni eslatmasi kelganida, ularga eslatma qilingan narsani unutganlaridan keyin hamma eshiklarni ochib tashladi. Shunday ko'tarib turib chopdi yerga dedi. Qaraylar-da, bir yil shunaqa gurkirab ketgan o'sha odam. Bir yilda moncha imorat solgan. Moncha mashina olgan. Vo dedi, qaraysiz, 2 yildan keyin yo'q-da. İkita misol. Taqvo qilish, Allohni o'ziga suyanish sababini qilish insonga nimalarni olib keladi? Kitni qornidagi Yunus alayhissalom. Yunus alayhissalomni Alloh azza va jalla buyurdi, kit yutib yubordi. Dengizga tashlashdi qavm, kemadagilar. Shunda kit yutib tushib ketdi. 150 tonnalik kit. 50 tonna yoq, 50 tonna go'sh, 50 tonna suyak. Bu kit shunaqa kattaki, odam balasi tikka tursa og'ziga kirib, bemalol tikka turadi. Yutdi, suv tagiga kirib ketdi. Bu kit bir ovqat yeganda 4 tonna ovqat yer ekan birodarlar. Uni rizqini yetkazar ekan Allohning qudratiga qoyil qolaylik. Unaqa kitdan nechta? Ha? Unaqa kitdan nechta? Ha, siz bilan bizga o'xshagan odamlar nechta? Shularni rizqini yetkazgan Alloh mu'min bandasi yalvorib duo qilsa Alloh taolo payg'ambarimiz aytganlar, albatta Alloh taolo hayoli zot bandasi qo'lini ko'tarib yalvorsa, quruq qaytargani hayo qiladi deydi. Faqat bu banda qo'lini ko'tarayotganda taqvo qilib qo'ygan bo'lsin. Alloh aytgandek yashab qo'ygan bo'lsin. Astag'fir billah. Fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zolimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham. Qorong'u zulmatlarda turib hech iloh yo'q. Magar o'zing bordirsan, ey pok parvardigor, dar haqiqat men o'z jonimga jabr qilguvchilardan bo'lib qoldim degan paytini eslang. Bas, biz uning duosini mustajob qildik va uni g'am g'usg'adan qutqardik. Bu qissa birodarlar hayotdagi qonun. Mana shu Qur'ondagi qissani Alloh taolo hayotda ishlaydigan qonunga aylantirdi. Bu qonun qaysi zamon bo'lmasin, qaysi yer bo'lmasin, qaysi sharoit bo'lmasin, albatta ishlaydi. O'zi kitni qorniga kirib ketishiga sabab nima edi? O'zini qilgan xatosi. Qavmini Yunus alayhissalom Allohning iznisiz tashab chiqib ketgan edi. O'zini qilgan xatosi tufayli shu mushkulaga kirdi. Endi mushkuladan chiqib ketishligi bilan bo'ldi. Allohni o'ziga duo qilishlik bilan. Yunus alayhissalomning qissasi hayotda ishlaydigan qonun birodarlar. Va kadalika nunjil mu'minin. Bas mu'minlarga mana shunday najot beramiz. Mana shu yerda do'pini ma yerga qo'yib o'tirib o'ylanib ko'ringlar-da birodarlar. Yunus alayhissalom balig'ni qonida. Nima yechim bor u zotda? Masalan bir problem bo'lib qolsa, darrov nima qilamiz? Bir problemga kirib qolsa, pul kerak bo'lib, mushk Alloh saqlasin. Nima qilamiz darrov? Kallamizga nima keladi? Kimga telefon qilsam ekan? Telefon bor. Mashina bor, yugurib borasiz. Ona akaga uchrasiz, mana akaga uchrasiz. Xullas, variant bor-a? Kitni qordida turgan Yunus alayhissalomning nima varianti bor shu yerda aytinglar? Hech qanday varianti yo'q. Ya'ni 40 yil yotdi baradi qondida. Nimaga hazm bo'lib ketmadi? Alloh taolo ilohiy ta'limni beryapti. Alloh halok qilishini xohlaganida darro o'lar edi, lekin Alloh taolo halok qilishini xohlamadi, ta'lim berishni xohladi. Yunus alayhissalomga va siz bilan bizga. Siz bilan biz ham qilayotgan shunday bir ishlarimiz bo'lishi mumkin. Davno yo'g'ib ketishimiz kerak o'sha ishni kasofatiga. Lekin Alloh taolo nima deydi? Agar odamlarni qilayotgan gunohlarini 10 ta jazosini bersak, yer yuzida biror narsani qoldirmagan bo'lar edik. Ey odam bolasi, 10 ta gunoh qilsang, bittasiga jazo beryapti senga Robbing. Qolgani nima qilyapti? Va ya afon kathir. Nima ma asobakum min musiba oyati. Nima musibat yetsa qo'ling tufayli yetadi. O'zing qilgansan shu ishga. Shu balodi o'zing chaqirib olding. Yana Alloh nima qilyapti? Ko'p gunohlarni kechirib turadi deyapti. Yechim nima bo'ldi? Alloh tomonidan kelgan yechim bo'ldi. Yechim qanaqa bo'ldi? Baliq ab chiqib chiqarib oldi. Qordidan chiqarib tashladi. Kim aytgani bo'ldi? Alloh aytgani bo'ldi. Ikkinchi qissa. Sayyidimiz Musa alayhissalom va Fir'avn.
Peygamberler kıssası da ötkemiz buradalar. 600 bin yakın Yahudini Mısır'dan Baytel Mahdis tarafına karab op çıkıp yeti yaptı Musa Aleyhisselam tünde. Firavun ruhsat verdi. Ton yatkandan keyin qarasa Banu Isroil çıkıp yetti. Kim bizi hizmetimizi kıladı? Öşe davrdaki en kudretli koşununu yığdı da Banu Isroil'in arkasından kuvu bordu. Banu Isroil'in avvalı dengizge borganı da bu kervanın avvalı. Bu kervanda ahiredekiler Firavun'un koşununu kördü. Şunda inna la mudrakun qala ashabu Musa inna la mudrakun. Şunda Musa'nın hamrohlari aytishdi, albatta bizga endi yetib olishadi. Biz aniq tutildik. Çünkü başka yol qolmadi. Oldida dengiz, orqada qo'shin turibdi. Qala kalla inna ma'iya robbi sayahdin. Aniq ishonch bilan Rabbisiga suyanib turib, Musa alayhisalom aytdi, yo'q. Albatta Rabbim men bilan albatta menga yo'l ko'rsatadi. Aytinglarchi, bularda nima yechimi bor edi oldida? Hiç qanaqa yechimi yo'q. O'sha zamondagi eng qudratli qo'shin orqasidan kelib turibdi. Qirib tashlashlik yoki qaytar olib ketishlikka. Kim saqladi? Alloh taolo aytdi, asoyini dengizga ur. Qissani davomini bilasizlar. Ular o'tib ketdi Banu Isroil, Firavun sultonida qoldi. Yechimni kim berdi? Yechimni Alloh subhanahu taolo berdi. G'alabaga erishishlikka imkoniyati nol ekanlar. Najot kelishligi hech qanday bir ishonch yo'q. Lekin nima bo'ldi? Yo'q, Robbim men bilan birga albatta yo'l ko'rsatadi dedi. Aytdik-ku oyat darsimizning boshida. Va man yattaqillah yaj'allahu makhraja. Kim taqvo qilsa, Alloh nima qilib beradi? Albatta yechimni beradi. Rostgo'y bo'l, ishonchli bo'l, odamlarga yaxshilikni ravo ko'r. Harom yo'l bilan rizq topishni o'ylama. Çünkü Allah'ın huzuridagi narsaga ma'siyat bilan yetilmaydi. Allah'ın hayriyati, barakotiga inson gunoh bilan yeta olmaydi. O'sha harom tijorat bilan katta pul topgan, boygan odamlar haromni tijoratiga kirishganligi uchun boygani yo'q. Alloh uni rizqiga yozgani uchun boy edi. Agar halol narsani savdosi bilan shug'ullanganda ham boyar edi u. Bu biz imanımız. Çünkü o şu haram işe kirişkenlik için bayıdı desiz. Huttu şu haram işe kılıyken başkaları bayıma yaptı yu. Eğer halal işe kılıyken için iş yürüyüşü mü yaptı desiz. Huttu şu halal işe kıptırıp iş yürüyüşüyken aran var o. Şunu şunvalıyelik. Şunu şunvalıyelik. Rızk Allah Ta'ala'nın kuruda. Ve men yettaqillâhe yece'allâhu mahraca ve yarzukuhu min haythu la yahtasib. Kim Allah'tan korksa, o zot onun için barcha ham külfatlardan çıkar yolunu payda kılır ve onu özü kütmegen joydan rızklandırır. Kim Allah'a tevekkül kılsa, bas Allah'ın özün yeterlidir. Allah da Allah'ın özü hohlagan işi yetkiçidir.